Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bosh qimirlatib dalda berganday bo'ldi-da, bemordan uzoqlashdi. Aprel oyining oxirlarida Zebigul sog'ayib ketdi. Ahmar va chehra ko'rarga ko'zlari yo'qligini yashirib o'tirmas. Irkangandek o'zlarini chetga olishar, ammo botinib bir so'z ayta olmasdilar. Begonalikning so'nggi chiziqlaridan ham nariga surib tashlangan Zebigulga hayotning ma'nosi yo'q edi. Har holda er uyida ekanligi, ko'chada qolmagani unga birmuncha taskin berardi. Nima qilsin? Ahmadning uydan bo'lak shapaloqday boshpanasi bo'lmasa, tog'asining gapini ham har kuni eslab olardi. Chehra haqiqatdan xunuk, qo'pol xotin edi. Zebigul, menga bas kelib bo'psan deb uy yumushlarini chehradan oshirib bajara boshladi. Ko'zgu oldida o'tirib, o'ziga oro berarkan, husniga husn qo'shilib borayotganidan suyunardi. Ahmar kelinchak uyiga oshkora g'oliblik bilan kirib ketguvchi edi. Endi u, xuddi birov majburlaganday, boshini egib, sudralib o'tardi ostonada. Bir kuni Zebigul Ahmardan pul so'radi. Nima qilasan? Yuziga qaray olmadi eri. Ko'chada savdogar qarab turibdi. Ko'ylaklik mato olaman. Ko'ylaklaring ko'p-ku. Bo'pti, hozir qo'shnidan qarz so'rayman. Ertaga sizni beradi deyman. Ahmar pul chiqardi. Zebigul tikuvchinikidan qaytgan kuni chehra Ahmarning boshida yong'oq chaqdi. Zebigul xonasida magnitofon eshitib o'tirgandi. Bir zum ovozini pasaytirib, janjalga quloq soldi-da miyig'ida kulib qo'ydi. U yengsiz, xilpirakli, orqa oldi xira ochiq bejirim ko'ylak edi. Hatto chehraning ham og'zi ochilib qoldi. Hafta o'tmay u ham ko'ylak tiktirdi. Zebigulnikidan 3 baravar qimmat matodan bo'lsa-da, egasiga yarashmagani yaqqol ko'rinardi. Zebigul kulib yuborishdan zo'rg'a o'zini tiydi. Turmushning o'nlab ko'chalarida Zebigulning zafar qozonayotgan orzulari bayram qilib yotardi. Zebigulga erkaklar zimdan qarab qo'yayotganini Ahmar sezib, tishini tishiga bosar, g'ing deyolmaganidan o'zini o'zi so'kardi. Kunlarning birida chidayolmay, "U, oxirgi paytlarda yurishing yoqmayapti. Ersirab qolgan bo'lsang, sudga arz qilib ajrash," dedi. "Menga boshqa er kerakmas," javob qildi Zebigul. "Bu uyga sizni deb kelganman. Ko'z ochib ko'rganim ham sizsiz. Ersirab qolish haqida yana og'iz ochyapsiz-a? Xiyonatchi bo'lganimda uylanganingizdan oq ketib qolardim." Keyin qo'shib qo'ydi. "Menga sizdan boshqa er harom." Qat'iyan aytilgan gapdan Ahmar tomirlarida iliqlik uyg'onganini tuydi. Biroq bundan qo'rqib ketdi. Urug' aymog'i yarim mingdan ziyod uchinchi xotini undan ko'z uzmay turardi. O'sha kundan boshlab Ahmar o'zgarganini yuz ko'zidan payqash mushkul emasdi. Haqiqatan u Zebigulning yotog'iga kirish haqida o'ylaydigan bo'lib qoldi. Ikki xotin bilan ham teng yashayversammikan deb chehraga gapning uchini chiqargandi, yana janjal qo'pdi. "O'lasiz, o'libgina ketasiz," dedi chehra bo'zday oqarib. "Unga yaqinlashib ko'ringchi, sizni ham, uyingizni ham yo'q qilaman. Erim qasamxo'rning qo'ynidan qachon chiqsa, choy damlab beraman deb yuramanmi?" Darg'azab chehra aftini bujmaytirdi. So'ngra vahshat bilan eriga qaytadan zahar sochdi. "O'zi erkakmisiz? Gapingizda turasizmi yo'qmi? Menga uylanayotganingizda eshakning kallasiday va'dalar beruvdingiz. Qani ajrashganingiz? Qani? Hammasi yolg'on bo'lib chiqdi. Zaksdan o'taylik deganimda, shoshmay tur. Hozir hujjatlarim chala desangiz, chippachin ishonibman men boyoqish." "Rostdan hujjatlarim chala edi," mung'irladi Ahmar. "O'zingiz chalasiz," baqirdi chehra. "Chala erkak. Axir men sizga avval 2 marta uylangan erkakka qiz bola holimda tegdim. Hurmatimni qiladi dedim. Enamlar, otamlar, akamlar ham sizni o'yladi. Eski tanishligingiz hurmati. Siz esa nima qildingiz? Bitta yetimchani uydan ketkazishning, sud bilan gaplashib, ajratib yuborishning ilojini topa olmayapsiz. Agar otamlar hurmatingizni bilmaganida
meni hech qachon sizga berishmasdi. Ersiz qolib, qari qiz bo'lib o'lib ketganimda ham. Ha, kundoshlik bo'lgandan ko'ra ersiz o'tganim yaxshi edi. Chehra o'zingni bos, sekinroq. Ko'chaga chiqib baqirama. Uni men emas, o'zing urding-ku. Agar salgina ehtiyotkor bo'lganingda allaqachon haydab yuborardim. Endi esa ikkovimiz ham sudga tushib qolishimiz mumkin. Davlat molimning yarmini unga olib beradi. Mol ketsa ketsin. Qiziqmisan? Moldan oldin sen ketasan. Tog'asi nima degani esingdan chiqdimi? Kimni molga tenglashtiryapsiz, a? Chehra erining ustiga bostirib bordi. Agar xotini tarmassa, ahmar so'kolmasligini, urolmasligini tushunardi. Zebigulning oldida bundan ortiq sharmandasi chiqishi mumkinmi? Chehra, iltimos to'g'ri tushun. Zebigul gaplarimizni eshityapti. Ustimizdan kuladi. Otasini go'riga kuladimi? Qachon u ham ota-onasiga o'xshab o'libgina ketarkin? Undan qutularmikin men o'zi? U uyga kelib janjaldan boshqa nima topdim? Qachon qarasam g'urbat, qachon qarasam yolg'on yashiq va'dalar. Ahmarga gap keldi. Senga uylanishdan maqsad farzand ko'rish edi. Afsuski, sen ham bepusht ko'rinasan. G'avg'o qilishing ortiqcha. Biroq tilini tiydi. Bundan keyin unga gapirmaysiz, dedi Chehra. Gaplashganingizni ko'rsam ketaman. Ahmar teskari qarab o'tirib oldi. Ketsang uni xursand qilasan-da, dedi tegishi. Bitta tug'ib olay, qanday xursand bo'lishini ko'raman. Shortum shu. Ahmar afsusla boshini sarak-sarak qildi. Bu chehrani tanqid qilishi edi. O'sha haftaning oxirida chehraning xolasi nevarasini xatna qildiradigan bo'ldi. Aksiga olib, Ahmar dalasiga mardikor solib qo'ygandi. Bora olmasligini aytdi. Nega bormas ekansiz, borasiz, dedi chehra. Ishchilarga kim qaraydi? Kim ularga ishini ko'rsatib turadi? Ana Zebi bor. Bir kun qarasa hech kim teginib qo'ymaydi. Yosh qiz emas, borsin dalaga yuragi yorilmay. Uningku yuragi yorilmaydi. Yolg'iz o'zi dalaga borib yurgan xotin. Ishchilarga qanday rahbarlik qiladi? Xolangni qizi o'g'liga katta to'y qilar. O'shanda borarman. Kichik chupron menga shartmi? Shart. Ahmar nima qilishini bilmay, oxiri deb sinishga majbur bo'ldi. Yeb qo'yding-ku, xolamlarning to'yi. Xolamlarning to'yi deb. To'ydan boshqa ishim yo'qmi? Borsang o'zing bor. Bo'lmasa yelim to'shab o'tir har kungi joyingda. Chehra vaziyat o'z zarariga o'zgarayotganidan qo'rqdi. Ammo bular Ahmarning dalaga astoydil jon kuydirishidan deb bildi. Mardikorlarni to'plaguncha joni bo'g'ziga tiqilganidan bo'xabar edi-da. Qo'q, dedi birozdan so'ng ichkaridan kiyimlarini almashtirib chiqarkan. Vaqtingiz yo'qligini hisobga olaman. Bundan keyin xolamlarning tug'ilgan kunlarini ham kanda qilmay borasiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Ahmar g'ijindi. Bundan keyin to'y, tug'ilgan kun, janoza birortasini qoldirmayman. Qanaqa janoza? Chehraning labi kesardi. Kimning janozasi? Sizga gapiryapman. Tavba, qarindoshlaring ming yil yashamaydi-ku. Chehra ulbulini olish uchun ichkari kirib, yarim soatcha to'ng'illadi. Qarg'andi. Bir payt yo'lga shay bo'lib chiqib dedi. Xolamning uyi qayerdaligini bilasizmi? Bilsam xudo ursin. Kesatmang, yo'l uzoq. Kelolmay qolishim mumkin. Anig'ini ayt, kechqurun xavotirlanmay. Ertaga ertalab yo'lga chiqaman. Siz ham bugun uyga kelmaysiz. Molxolga kim qaraydi? Zebiga hamma ishni tayinlab keting. O'zingiz chaylada yoting. Chehra qo'lini bigiz qildi. Bir nimani sezsam ko'rasiz. Bir umr afsus qilasiz. Bu nima qiliq, Chehra? Qiliq emas. Aksincha, sizning qiliqsiramasligingiz uchun ogohlantirish. Ahmar g'azablanib, polni mushtlashga chog'landi. Chehra bir muddat o'qrayib turdi. So'ng, bo'ling, dedi. Dalaga jo'namaysizmi? Ahmar o'rnidan turdi. Ular ko'cha oxirida ikki tomonga ayrilishdi. Ahmar rostdan ham bu kech uyga qaytmasligi mumkin edi. Biroq kech tushib, ariqlarda qurbaqalar qurullay boshlagach, og'ir xo'rsindi-da, birin-ketin yulduz toshib borayotgan
Osmon toqiga termilib qoldi. Dunyo kunduz emas, zulmatda go'zal edi go'yo. Yuragidan o'zi ham tushunmagan nimadir toshib keldi. Qishdan keyingi ilk iliq oqshomlarni, yozning farahbash kechalarini va negadir Zebigulning kelinlik davrini sog'indi. Kuyovlik uyda tutatilgan isiriq, Zebigul faqat kechalari sepadigan o'tkir atir hidi dimog'iga urilganday bo'ldi. Ko'zlarini sarxush yumdi. Solyarka solingan chiroq xira nur sochayotgan xona ko'z oldiga keldi. Nim qorong'ida yangi atlaslar, zarlar nur sochadi. Oppoq choyshab, oq libosli kelin ohangraboday tortadi. Shu topda Zebigul chehradan ming marta avlo ko'rindi. Bundan keyin burdoqidek chehra bilan o'tadigan achchiq hayotini oxirigacha tasavvur etib, beixtiyor qayoqdan ham uylandim, dedi va jahl bilan o'rnidan turdi. U Zebigulning yoniga borishga ahd qilgan edi. "O, ahmar aka," chaqirdi qorovul bola. "Ketyapsizmi?" "Ha, qolaman devdingiz-ku." Ahmar javob bermadi. Sharpasi uvat tomondagi tollar tagida g'oyib bo'ldi. U qonuniy xotinining huzuriga emas, jazmananikiga ketayotgan kabi edi. Hovliga yetgach, bir nafas to'xtab atrofga o'g'rincha qaradi. Uyning ikki xonasida chiroq yoniq edi. Biri Zebigulning yotog'i, ikkinchisi mehmonxona. Chehra qaytib kelgan bo'lsa-ya, yuragi taka-puka bo'ldi ahmarning. Keyin dangal yurib ketdi. Nima, o'z uyimga ham kela olmay qoldimmi? Kundoshinikiga boramanmi? O'ynashimnikigami? Bu uyda chehra xo'jayin emas-ku. Qo'sha-qo'sha bola tug'ib, elning oldida yuzimni yorug' qilib qo'ygan joyi ham yo'q. Kelganiga 2 oy ham bo'lmasdan buncha yurak oldirib qo'ymasam. Ostona xatlab oynavand xonaga, teraskaga kirgan ham ediki, mehmonxona chirog'i o'chdi. Qiya ochiq eshikda sharpa ko'rindi. Kimsiz? Jonga urov kiradigan ovoz jarangladi. Zebi senmisan? Dedi Ahmad. Zebigul mehmonxonadan chiqib, oynavand xona tugmachasini bosdi. Xona yorishib ketdi. Qiz bilan bo'ydoq uchrashgandek, bir-birlarini ko'zlariga qaray olmay jiddiy tortib qolishdi.